4-stupenigacha boruvdi, yemirilish. Buksadanmi yoki tizzadan? Yo'q, tizzadan. Hali mashinalar yog'i qolmaydi-yu. Qirs og'ridi, zirq og'ridi. 4-darajada suyuqlik qolmaydi, o'shaning uchun Kechasi kunduzi og'ridi. To'xtamaydi. Oxirgi payt to'xtamadi. Kechasi kunduzi og'ridi yo kechasi tinim yoki kechasi uxlamasdim. Menga o'xshagan kasallar dardiga dard topibsiz, rahmat o'g'lim. Taningiz sog' bo'lsin, har doim ilohim, har doim duo qilaman, taningiz sog' bo'lsin. O'zidan o'zi mana 20 kun ichganimda hassamni qo'ydimda ketdim ko'chaga. hassasi chiqib ketdingiz. Ha, hassamni qo'ydimda ko'chaga bordim. Hovlilarni supurdim. Hojatxonaga borib keldim, oshxonaga kirdim. Hassani umuman tashlamayotgandim. Rosa qo'rqardimda. Xayolimda hassani tashlasam yiqilib tushaman deb. Yo'q, Allohga shukr, mana hozir bir hafta bo'ldimi hassani tashlab yuribman. Yugurib yuribsiz? Ha, Xudoga shukr yuribman, Allohga ming qadri shukr qilib. Va mana men o'zimdan ko'rdimda, men birinchi ishonmadim, o'zimdan ko'rdim. Og'rig'i shunaqa kuchli, hech kimga solmasin. Shuni ichinglar, shundan shifo topar ekansizlar. Men topdim. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar, yurtdoshlar. Mana bizlar hozir Bo'stonliqdamiz, ya'ni Gazalkent shahrida. Yana bir opamiz mana o'zlari bilan o'zlaridagi taassurotni boricha sizlarga aytishga qaror qildilar. Kelinglar, opam o'zidan hozir jarayonni guvohi bo'lasizlar. Opa, yana bir bor assalomu alaykum. Charchamoqsizmi? O'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Men Xudoybergen va Zamiraman. Mana shu koronavirus bo'lganda ikkita oyog'im og'rib, 4-stupenigacha boruvdi, yemirilish. Buksadanmi yoki tizzadan? Yo'q, tizzadan. Ya'ni gonoartroz, gona 4-stadiya. 2dan 4gacha bordida. 4-darajagacha yetib bordi. 4gacha yetib bordi. Shu qilmagan, ichmagan dorilarim qolmadi. Mazam qildik, ukol ham qildik, shuni orasida oyog'imni shamollatib qo'ydim. Keyin bu yerga doktorga Bo'stonliqqa boruvdik, shamollashingiz bor ekan, suv bor ekan, olamiz dedi. Olishuvdi, suv emas, yiring chiqdi. Koronavirus sanaqasi dedi. Aslajninasi dedi. Bitta eplashmadi, yangi tashmiga borib, operatsiya qildirib, ichidan почти 1 litr yiring oldi oyog'imni. Tezda shishib ketganmidi? Ha. Tizzam xishib, men bu sonim ham xishib ketuvdi. Bitta oyog'im, mana o'ng tomon oyog'im sonim xishib ketuvdi. Bu ham shunda artrit bo'lgan, ham artroz bo'lganda, ham yemirilish, ham yallig'lanish, infeksiya. Ham yallig'lanish shunaqa deyishdi. Ular keyin operatsiya, mana fevralda operatsiya bo'lgan bo'lsam, yozi bilan ikkita hassada yurdimda, operatsiyam bitib ketdi. Yemirilishim tuzalmadi, dori qildi, bolalar qag'lardan, Rossiyalardan jo'natdi dori. Dori jo'natdi, maz jo'natdi, hali qimmat mazlardan ham jo'natdi bolalarim. Yo'q, tuzalmadi. Keyin shuni biza kechasi o'g'lim bilan telefon o'ynab o'tirib, "Oyi, mana shuni ko'ring" deb qoldi. Nima ekan dedim, "Ko'ring, oyi zo'r ekan, hamma tuzalayotgan ekan, siz ham ko'ring" dedi. Mayli, ko'rsam, qarasam shu onamni olib bordim, bitta oldik 5 kunda yaxshi bo'ldi dedi. "Voy bolam, ichib ko'rsam bo'lar ekan" dedim. Bo'ldi, men hozir kechasi 11da telefon qilgan biza. Zakaz qilgansizlar. Ha, kechasi 11da telefon qildik. Ular olishdi. Biza 1,5 kunda yetkazib beramiz, xolajon dedi. Mayli, shu bilan o'g'lim ertalab telefon qildi. "Oyi, doringiz kelyapti, qarang." "Voy Xudoyim" dedim, "Shu qilib shifo bersin" dedim-da. Birinchi rostini aytsam 2 kun qo'rqdim-da ichishga. Nega? Nima o'sha? Men prosta yuragimdan qo'rqdim. Yurakka sal ta'sir qiladi deyishganiga yuragimdan qo'rqdim. Yurakka ta'sir qilmaydi. Faqat endi har xil qo'shimchalarda yurakka anaqa qilishmaydi. Ruxsat berilmaydi sotishga. Yurak kasal insonlarga o'zida toshi bo'lsa, menga ruxsat bermaydi sotishga. O'shaning uchun bizlar tavsiya qilmaymiz. O'zi lekin giyoh bu. Faqat giyoh. Keyin qo'rqdim. Keyin kelinim medsestrada ishdan kelib qoldi. O'qisa, "Oyi, bu zo'r ekan, gemoglobin ko'tarar ekan, ichida 19 xilmi, 18 xil, 15 xilmi o'tlardan tayinlangan ekan. Gemoglobinim past, 70 ga yuraman-da. Shuni anaqasiga kamayib ketgan gemoglobinim. Yo'q, keyin aytdim, mayli shifosini bersin dedim-da, kechqurun yotishdan oldin ichdim-da, yotdim. 5 kun lekin og'ridi. Og'ridi? Ha, og'ridi 5 kun. Aytdim, "Yo'q, buning ta'siri qilmas ekan bolam" dedim. "Yo'q, oyi, ichuring, to'xtatmasdan ixlos qilib ichuring" dedi o'g'lim. 10-sini ichganimda oyog'im qo'yib yubordi-da. 10 kun bo'lganda
og'riq shunday og'rig'i shundoq qoldi. Voy Alloh bor ekan ey dedim, butun umr shunaqa og'riq bu og'riq azob bolam. Hech kimga solmasin deyman. Rosa og'rig'i yomon, kechasi kunduzi uxlamadim dema. Mana shifosi bor ekan, u bolalar topsa bo'lar ekan u deb nima 54 yoshda biza. Shu hassada o'tib ketamanmi deb qo'rqdim. Yo'q, Allohga shukr mana. Hozir oyog'im og'rimayapti, yaxshi uxlayapman. Hozir 25 tasini ichibdi, mana bugun 26sini ichaman xudo xolisa. Shundan yaxshi shifo bersin mayli. Taninglar sog' bo'lsin sizlarni ham. Ilohim rivojinglar bersin ishinglari. Menga o'xshagan kasallar dardiga dard topibsiz, rahmat o'g'lim. Taningiz sog' bo'lsin, har doim ilohim, har doim duo qilaman, taningiz sog' bo'lsin. Sizlarga ham yo'lingizni bersin mayli, umringlar uzoq bo'lsin. Bizadeklarga yordam berganinglar uchun Allohga ming qatla shukr. Amin. Alloh akbar. Taninglar sog' bo'lsin. Qarang opajon. Hozir o'zidan o'zi mana 20 kun ichganimda hassamni qo'ydimda ketdim ko'chaga. Hassasi chiqib ketdingiz? Ha, hassamni qo'ydimda ko'chaga bordim. Hovlilarni supurdim. Hojatxonaga borib keldim, oshxonaga kirdim. Hassani umuman tashlamayotgandim. Rosa qo'rqardimda. Xayolimda hassani tashlasam yiqilib tushaman deb. Ikkita oyog'im tizzam, hali mashinalar yog'i qolmaydi-yu. Qirs og'ridi, zirq og'ridi. 4-darajada suyuqlik qolmaydi, o'shaning uchun qirsalash kuchli. Qirs aytdim, bir davosi yo'q bo'lsa, men butun umr 20 yil yashasam, 20 yil qiynalar ekanman dedim. Yo'q, Allohga shukr, mana hozir bir hafta bo'ldimi, hassani tashlab yuribman. Yugurib yuribsiz? Ha, Xudoga shukr yuribman, Allohga ming qadri shukr qilib. Qarang opajon, og'riqlar faqat yurganda bo'larmidi yoki yotganda? Yo'q, kechasi kunduzi. Kechasi kunduzi og'ridi. To'xtamaydi. Oxirgi payt to'xtamadi. Kechasi kunduzi og'ridi, yo kechasi tinim yo'q, kechasi uxlamasdim. Uyqu yo'q edi. Yo'q, vashsha uyqu yo'q edi. Kechasi mana 11 gacha televizor ko'raman-da, 11 da kelib yotaman. Kupen ichaman, fanigan ichaman, anaqa ichaman, isti ichdim, to'xtamasdan isti ichdim. Yemirilish anaqaga, yaloq yanishga deb doktor yozgan, shuni isti ichdim rosa. Baribir og'riverdi. 1 soat zo'rg'a uxlardim. Hozir uyqu qanaqa bo'ldi? Hozir uyqum rosa ham yaxshi. Yaxshi uxlayapsiz. Allohga shukr, mana 10:30 ga norma qilib olganman. Ovqatlarimizni vaqtli yeb olamiz. 10:30 da ovqat dorimni ichaman. Shundoq yotaman, 5 minut yotsam bo'ldi. Bir tursam 4 bo'ladi, bir tursam 5 bo'ladi. Ertalab bo'ladi o'zi. Men unaqa kelgan obedda ham ozgina nevaramni uxlatib yonida yotaman desam, qo'shilib uxlab qolaman. O'sha og'riqlar yo'q. Yo'q-da, tinch bo'ldi. Miya dam olyapti, asablar dam olyapti, tinchlanyapti. Mana nutvani xarid qilganingizda, endi bu dori vositasi emas, hurmatli kuzatuvchilar, bu o'sha giyohlarning yig'indisi, ya'ni hujayra ozuqasi avvalo. Mana nutvani xarid qildingiz. Xarid qilganingizdan keyin ish jarayonida sizdan hol-ahvol so'rab turishdimi? Qo'ng'iroq qilib turishdimi? Qilishdi. Call center sizdan yaxshi bo'lasizmi? Ha, o'g'lim telefoniga ulangan edi. Ayingiz qanaqa, yaxshilarmi? Yaxshi bo'lyaptilarmi dedi, Xudoga shukr. Ayam yaxshi, lekin 5 kun og'ridi. Og'rivatdi dedim. U qo'zg'atib keyin joy-joyiga tushar ekanda. Ana artrit bo'lsa, bu yallig'lanishda, yallig'lanish bu infeksiyada endi yering qo'zg'algan joydan qo'zg'alishni boshlagan sari, shamollash ketishni boshlagan sari og'ritishi mumkin. Chunki chiqib ketish kerak qatdandir. O'sha chiqib ketish jarayonida sizni borgan sari yengillashtirish boshlaganda, bir sira sal og'ritib, o'sha 10-kunda og'riq to'xtab qolgan. To'xtab qolgan. Og'riq to'xtadi. Mana hozir shunaqa bemorlar, masalan, shu nima deydi, koksartroz, gonartroz, artroz, shu yemirilishi bor, bug'un og'riydigan, artriti bor insonlarga nutvani nima deb tavsiya qilgan bo'lardingiz? Ichinglar deyman, nima deyman? Men aytvaman, men o'zimdan ko'rdim-da, men birinchi ishonmadim, o'zimdan ko'rdim. Og'rig'i shunaqa kuchli, hech kimga solmasin. Shuni ichinglar, shundan shifo topar ekansizlar. Men topdim. Mana hozir opam ham ichaman deyapti, qaynisinglim menga ham olib kelib bering deyapti. Keyin yaxshi bo'lgan bo'lsangiz menga ham olib kelib bering deyapti. Qo'shnilar hayratda bo'lsa kerak. Opam yurib ketganingiz. Hamma qo'shnilarimiz aytadi, "Voy, hassani tashlabsan, deb." Tashadim hassamni. Oila a'zolaringizchi xursandmi? Ana kelinim, "Oyi, hassani tashlamaysiz deb o'ylovdim" deydi.
aytyapman, ertalab turdimda yengil turib, shunday xastamanmi, qidirmadim ham. Turib o'zim shunday ko'chaga chiqib yurib ketdim. Esimdan chiqib qoldi keyin. Unga ovora bo'ldim, bunga ovora bo'ldim. Keyin voy xastam qani demman. Voy men xastasiz yuribman dedim. Xastasiz yuribman. Xastasiz yuribman dedim. Adamiz qo'rqdi-da, adamiz aytdi, "Yo'q, baribir" dedi. Xastani ushaver dedi. "Yo'q, ushamayman, yaxshi yuribman" dedim. O'zim turib, o'zim yurib ketyapman dedim. Lekin bir qadam xastasiz yuramodim. Bir qadam yura olmadim. Ko'pchilik xastada yurgan yurtdoshlarimiz hammasida nimadir sabab bo'lganda, kimdirning navarasi o'sha xastada bo'lgan, navarasini ushlayman deb xastani tashlab yugurib borib quchoqlab olib turib, keyin esiga tushib qolgan ekanda bir xil yurtdoshlarimizni xasta dedi, bu xastam qani deb turib, oldin xastasi qo'rqardi qimirlashga deb. Shu men aytayapman, o'zim yurib keyin, "Voy xastam qani? Men xastasiz yuribman, voy bolalar" dedim. "Xastasiz bugun kuni bilan xastasiz yurdim, ey" dedim. Bir qadam ham yura olmadim xastasiz. Mana birinchi marta ko'rganingizda faqat ana qanaqa hissiyot bo'ldi unutmayman. Mana YouTube'da ko'rdingiz-da. Birinchi marta. Shunda ishonch bo'ldimi yoki yo'q, men sразу ishondim. Chunki bitta o'g'il bola bilan chiqdinglar-ku. U aytdi, "Onamga shunaqa olib berdim, onam shunaqa 60 necha ham yoshda ichdilar. Shularga yaxshi anaqa qildi" dedi. "Nachit bu yaxshi ekan, buni ichishim kerak ekan" dedim-da. Aytvoy, "Kecha uxlamadik, bo'lmasam ertalab ozgina kutib qilsak bo'lardi." Yo'q, kechasi 11 dan o'tganda telefon qildik. Chunki har doim aytaman-da, og'rigan insonga vaqti chegaralanmagan. Vaqtiga ham qaramadik. Vaqtiga ham qaramaydi-da. Qaramadik. Keyin o'g'lim aytdi, "Voy, 11 da ham 11 ekan, uxvaribmiz" dedi. Lekin sraz javobini berishdi ular olib. Chunki bizda call center o'sha har bitta oxirgi bemor qo'ng'iroq qilguncha kutishadi-da. Endi 24 soat deb aytamiz, chunki lekin 24 soat hamma ham o'tirmaydi, telefon qilmaydi. Shu kechasi o'sha 12:00 gacha qo'ng'iroqlar bo'lib turadi. O'shaning uchun 12 gacha o'sha bemorlarimizni qo'ldan kelguncha hamma savoliga javob berib, o'sha tushunchalarni berib, tushuntirib, bu kasal tuzaladigan kasal. Faqat sabr qilish kerak, ozgina ixlos qilish kerak. Keyin ko'pchilik o'sha kommentariyalarda nutva davolaydimi deydi. Yo'q, yaxshi. Aytaman-da, nutva bu dori vositasi emas. Bu davolamaydi. Nutva sizlarda oyoqqa turib ketishinglarga, yurib ketishinglarga yordam beradi. Chunki o'sha hujayralarni oziqa bilan to'yintirgan hisobiga sizda o'sha harakatlaringiz tezlashadi, yaxshilanadi, qon aylanishing yaxshi bo'ladi-da, o'sha hisobiga yengillashib qolgansiz. Men desam tashadim. Nechta tashadingiz? Men tortmadim-ku, lekin islashja anaqa edim, to'llaydim-da o'zim. 3-4 kilo tashagansiz. To'llaydim, yengil bo'lib qoldim. Mana hozir hammadan ham uyqum yaxshi. Uyqum yaxshi. Hozir hayotga bo'lgan amoningiz hissiyot qanaqa bo'lyapti? Yaxshi, mana endi xudo xolisa nevaralar to'yini ko'ramiz deb qiziqib, nevaralarni boqamiz deb. Endi nevara to'yida ham yugurib yuraman deyapsiz, niyat qilasiz endi xudo xolasa. Kenja o'g'lim bor, o'ylantiradigan, uni o'ylantiramiz xudo xolasa, chopib. Englarni orzungiz shu bo'lgan bo'lsa kerak, shu o'g'limni to'yida Allohim soppa-sop bo'lib yuraydi. Xastada endi o'g'il to'yda, xastada yursam ham mana qulay. Xudo xolasa mana o'zi xursand bo'lganim, xudo ota begimni to'yida chopib yuraman deb shunga xursand bo'ldim. Inshaalloh. Hurmatli kuzatuvchilar, agar sizlarda ham shunaqa kasalliklar bo'lsa, artrit, artroz, gonartroz, koksartroz, bo'g'in kasalliklari bo'lsa, bemalol ekranda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, sizlar ham o'zingizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni olishinglar mumkin. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Bizlar xudo xolasa yana boshqa bemorlarimiz suhbatini ham o'sha lavha davomida qo'yib boramiz. Sog' bo'linglar.